Arzon dedingiz, qabr narxi qancha bo'ldi? Azob berdingiz, jabr narxi qancha bo'ldi? Kirar yo'lingiz kutib kutib ado bo'ldik, lekin kelmadingiz, sabr narxi qancha bo'ldi? Arzon dedingiz, qadr narxi qancha bo'ldi? Azob berdingiz, jabr narxi qancha bo'ldi? Kirar yo'lingiz kutib kutib ado bo'ldi.